2020 yılda ijtimoiy tarmoqlarda ko'plab savol va muhokamalar ostida qolgan Norin ko'prigi bugun 1-noyabr kuni to'liq foydalanishga topshirildi. Bilasizmi, bu ko'prik nafaqat aholi uchun, balki tumanlar va viloyat iqtisodiyoti, aholining ijtimoiy va kundalik hayoti uchun ham juda muhim edi. Chunki u tumanlarni va viloyatimiz yo'lini Andijon viloyati bilan ham bog'lab turadi. Ko'prik rekonstruksiyasi taklifi respublikamiz prezidenti tomonidan kiritilgan bo'lsa, ko'prik ochilishini esa shaxsan viloyatimiz hokimi Shavkat Abdurazzoqov ko'tarinki kayfiyatda e'lon qildi. Mana shu ishlarni bir debochasi bo'lgan oldingi dasturda boshlangan bo'lsa, bugungi guvoh bo'lib turgan tadbirimiz ham mana shu siyosatni, mana shu islohotni bir ko'rinishi desak to'g'ri bo'ladi. Chunki bu Norin tumani umuman Namangan bilan Norin va Andijonni bog'lovchi asosiy ko'prik uzoq yillardan beri juda ham qarovsiz holatda edi. 2 yil, 3 yildan beri faqat yengil mashinaga ruxsat berilgan edi. Bu yerda yengil mashina o'tishi, lekin katta mashinalarimiz o'tmasligi qanchalik iqtisodiyotimizga, tadbirkorlarimizga, aholimizga zarar ekanligini odam ko'z oldiga keltira olmaydi. Mana shu muammolarni kelib o'rganib, mana shu muammolarni ko'rib chiqib yurtboshimiz bu yil 2020 yil mana shu yilning boshida qarorga qo'l qo'ydilar. 10-yanvardagi 45-65 sonli qarorlarga asosan mana shu Norin daryo ko'prigi deymiz, xalq tilida Norin daryo ko'prigini rekonstruksiya qilish to'g'risidagi qarorga qo'l qo'ydilar. Mana shu qarorga asosan o'tgan davr mobaynida O'zbekiston temir yo'llari kompaniyasining ko'prik qurilish korxonasi tomonidan 8,5 milliarddan ortiq mablag' sarflanib, davlat byudjeti mablag'larini pudratchi tomonidan qurilish montaj ishlari amalga oshirildi. Bu nimani o'z ichiga oladi? Yo'l kengaydi ko'prigimiz 1,5 metrga. Ilgari bir tomonda piyodalar o'tish yo'lagi bo'lardi, hozir ikki tomonga qilindi va ukrupleniye deymiz. Ya'ni ko'prikni quvvatini oshirish, mana shu ko'tarish quvvatini oshirish ishlari amalga oshirildi. Albatta, mana shu quruvchilarimiz tomonidan oldin va'da berilgan 1-noyabr kunga bitkazamiz degan ishlari 6 oyda, qisqa muddat 6 oyda qurib bitkazib bugun mana ochilishiga to'plantirildi. Albatta, bu yonimizda turgan yoshlarimiz bilan, nuroniylarimiz bilan hamma qo'yilgan vazifalarni bajarib, Namanganimiz respublikadagi eng oldi hamma sohadagi bir rivojlangan viloyatlardan bo'lishiga ishonaman va bunga hammamiz harakat qilamiz desak to'g'ri bo'ladi. Barchani mana shu ochilish marosimida ishtirok etganingiz bilan tabriklab, rahmat aytaman va hozir ochilishdagi keng lentalarni mana oqsoqollarimiz kesib berishsa, oldin bir piyoda o'tib beramiz. Keyin mashinalarni ham, yuk mashinalarni ham hammasiga start beriladi. O'ylaymanki, Namanganimiz yanada rivojlanishiga, umuman vodiyning ichidagi bir qon tomirlarimiz aylanishiga yangi bir bosqich, yangi yo'nalish ochiladi desak to'g'ri bo'ladi. Sağ olun, salomat bo'ling. Qilayotgan barcha sohada ishlarga, kasb kamolatlarga, ziroat tijoratlarga, dehqonchilik savdolariga, barcha sohalarga Allohim rivoj, dehqonchiligimiz barobarini berib xursand bo'ldik. Bug'doylarimizga ham, paxtalarimizga ham baraka hayrat etgin. Quruvchilarimizni ikki dunyoni obod qilgin. Qalamlariga hasanot, umrlariga barakat bergin. Yurtimizni tinch, osmonimizni sofot, har xil balo qazolardan, ofati samoviy arzlardan, yomon ko'zlardan, ko'zga ko'ringan, ko'rinmagan balo ofatlardan, kasalliklardan o'zingizni himoya qiling. Saqlagin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. Hasbunallohu va ni'mal vakil. Ni'mal mawla va ni'mal nasir. Ghufranaka rabbana va ilayka al-masir. Ya daiman bila fana'in va ya qa'iman bila zawalin va ya mudabbiran bila wazir. Sahhal 'alaina wa 'ala walidina kulli nasir. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. İsrail, İsrail, beton şiir. Haydarov Odiljon, mutaxassis. Muhtaram prezidentimizga, sizga ve barcha mutasaddi o'rtoqlarga qo'limizni ko'ksimizga qo'yib, bütün norinliklar nomidan, nuroniylar nomidan tashakkur etamiz.
so'ng esa viloyatimiz hokimi so'zlarining isboti sifatida ko'prik bo'ylab yayov yurdi. Biz shuni kuzatdikki, ko'prik qad rostlaganidan suvlar ham xursand. Kun esa bugun ancha ilib ketdi. Mashinalar qatnoviga ruxsat etilgandan so'ng ko'prik bo'ylab mashinalar oqimi sig'may ham ketdi. Biz ortiqcha izohsiz xalq kayfiyatini sizlarga boricha ulashamiz. Köprükdə yangilanışı, qurulışından cüdə minnətdarımız. Mənə köp vaxt bolsa ham, fərzəndlarımız Əncan vilayəti tamamından əylənib şəhərə barıb gəlib cüdə köp qiynalışdı köprükdə qadrını. Köpçülük yetdi qadriga. Mənə hazır şu bugünkü gündə mən özü əsasən niyyət qılıb şu köprükdə açılışını keçə körüb qoyanıdım birinci günü. Birinci Sohat burada açılar deganiga Ateyni kelip şu köprükte açılışı marasımıda katlaştım. Bundan biz cüda minnettarımız, beydagi kelip getip yürgenimizde kuruçularda kattık mehnet kılıyetkenliği, cüda yakşı işlerde abariliyetkenliği körüp vardık. Hazır köprükte kuruluşunu körüp cüda kuvanarlı halat boptu. Yanıda mene piyadalar yürüyüş için yolaşçılar hem kurulgen, tüngü vakitlerde qiynalmay ötüş üçün yoritish chiroqlari ham o'rnatilgan. Norin xalqi bu yo'lda topshirilishini juda istab qattiq kutib turgan edik. Boshqa hamma beyda mana Anjon viloyati, Namangan viloyati va boshqa viloyatlardan o'tib kelgan mehmonlarimiz ham aylanib juda qiynalayotgan edi. Mana bugun shu shodiyonaga yetib keldik. Buning uchun shu Prezidentimizga shunaqa obodonchilik ishlarini olib borayotgan viloyat tuman hokimlarimizga juda katta minnatdorchilik bildiramiz. Bu ko'prigimizni uzunligi 275 metr bo'lib, oralik ustunlarimiz oraligimiz 12 ta, ustunlar 13 ta. Shu ko'priga ketadigan balkalarimiz o'zimizni korxonaning sexlarida balkalarning uzunligi 22 metr 16 santimetr bo'lib, 48 ta Balkamız montaj qilib tayyorlanib qo'yildi. Bu ko'prigimiz avza eni oldingilardan 1.5 metr oshiqroq hamda ikki tomondan piyodalar harakatlanishi uchun yo'lakchalar qurildi. Hamda yonlariga temir panjaralar o'rnatildi. Panjaralarimizning balandligi 1 metr 15 santimetrdan. Hamda norin bilan 3 tumanda harakatlanuvchi piyodalarimizni kechki vaqtlarda o'tishlar qulay bo'lish sharoitida Şu zamanavi diyotli önüşte yaratıcı stalbalar ornatıldı. Açıldı arzu kılgen ümit pervazin. Biketi uluk, zaferli yengi yollar. İnsanlar teşleydi merdane kadem. Köprigingiz mübarek bolsan oğlanlar. Taptı şükret yurtta u mihnet bilen. Karvan öter pervaz kılıp niyet bilen. Teşleydi atrafke köz ibret bilen. Köprigingiz muborak bo'lsin o'g'lonlar, g'ayrat bilan yo'lga chiqqan mehr daryolar, bu manzilning botirlari mard o'g'lonlari, parvoz etsin kabutarmas burgitlari, köprigingiz muborak bo'lsin norinliklarim. Biz bu ko'prikdan foydalanadigan barcha viloyat aholisini, xususan Norin va Uychi tumani xalqini Namanganliklar o'z kanali nomidan chin dildan qutlaymiz. Bu ko'prik hali uzoq yillar xizmatingizda bo'lsin.